Farzandingizda musiqa va san'at turlariga qiziqish bormi? Unda men sizga zo'r taklif bildiraman. Muzrabot tuman 10-son bolalar musiqa va san'at maktabida yangi o'quv yili uchun qabul jarayonlari boshlandi. Muzrabot tuman 10-son bolalar musiqa va san'at maktabi 7 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolalarni o'qishga taklif etadi. Bizdagi yo'nalishlar: fortepiano, torli cholg'ular, xalq cholg'ulari, an'anaviy cholg'ular, akademik xonandalik, an'anaviy xonandalik, baxshichilik san'ati, teatr san'ati, amaliy san'at hamda tasviriy san'at yo'nalishlari. Bizning manzilimiz: Muzrabot tumani, Shaffof mahallasi, Ona diyor ko'chasi, 1-uy. Murojaat uchun telefon raqamlari: 99 426 24 28, 93 634 42 22.